Palapartish jinsiy aloqa, ya'ni begonalar bilan jinsiy aloqada bo'lish qanchalik xavfli tomoni bor? Bugungi bitta bemorimda uylanganiga 1 yil bo'lgan, farzand bo'lmagan, bugun spermasini tekshirib ko'rganimizda 0. Azospermiya. Bemordan so'rasam, shu uylanishdan oldin begona ayollar bilan jinsiy munosabatda bo'lgan va gonorreya infeksiyasini yuqtirib olgan. O'sha aytayapti, siyganda achish bo'lganda, suyuqlik kelganda va men aptekadan borib 1-2 marta dori olib ichganman, to'xtagan. Keyinchalik yana qaytalangandan keyin doktorga borib lecheniya olganman. Undan keyin yaxshi bo'lib ketdi, deyapti. Buni birinchi xatosi o'sha palapartish jinsiy aloqani qilgani, ikkinchisi infeksiya yuqtirdimi, birinchi mutaxassisga borib to'g'ri davolanmagani. O'shaning uchun ko'p takrorlaymiz. Kim bilandir jinsiy munosabatga kirishayotganda ehtiyot bo'lishi. Mana yosh bola yili hozir 99-yil bola ekan. Endi bular bilan tabiiy homiladorlikka emas, chunki urug' 0, azospermiya eko programmasi bo'yicha ishlaymiz. Agar teza, mikroteza qilganimizda urug' chiqsa